2. Assalomu alaykum Amir Aziya kanalining obunachilari. Mana Beshbektatar bozorida. Mana ho'kizchani 7,5 ming so'm deyapti. Bozor qancha deyapti aka? 7,5. 7,5. Hani zobra 3 hafta beradi, 4 hafta beradi. 7,5 5 mingga sotildi. Tamam. Mana akalar ho'kizimizda 5200 deyapti egasi. Narx bozor 4800 qilyapti. Ata, mana bu ikkalasida bor. Bittasi bilan naborot. Ata. Bular qanchadan sotildi aka? Biri 94, Çatal. Ho'kizimizda ho'kizimizda 11 ming deb aytyapti. Bozor 10 ming qilyapti. 12 deyapsizlar, bozor qancha qilyapti? Narxi 12 ming deyapti ekan, bozor 9,5 deyapti. Yosh ho'kizlarning narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Bularni 4700 dan deyapti. Aka, bozor qancha deyapti? Bozor 42 dan so'rayapti. 42 dan so'rayapti. Uydan ham sotasizmi, qaytib o'tsan? 918 918 52 52 66 66 40. Shanba kun borsam 10 ta 15 tasini ko'rasan. Bozor qancha? Bozor 46 qildi, u tashqarida hozir keldim. Bozor 46 qilsa bermas, tashqari. Bu molni soatiga kattalar aka bu. Ya chiqdi. Bu yoqqa o't. Aka, bu necha oylik bu? 4 oylik. 4 oylik. Aka. Qancha deyapsiz? 6 ming deyapti. Bozor qancha qilyapti? Bozor 46 qilyapti. Buni o'zi 6 ming deyapti. Bozor 4 ming so'rayapti. Aka, bu qizlar qanchadan deyapsiz? 5,5 dan deb qo'yadi. Bozor qancha qilyapti? Bozor 4,5, 4. 4700 qilyapti. Bozor 4,5, 4700 qilyapti ekan, o'zlari 5,5 deyapti. Ha, bu akamiz 5,5 deyapti, bozor 4700 deyapti. Qancha zo'ray? Aka, narxi qanchadan deyapsiz? 4 mingdan. 4 mingdan. Bozor qancha qilyapti? Bozor 34 dan so'rayapti. Bozor 3400 dan so'rayapti. Uydan ham sotasizmi? Uydan sotmaysiz. Telefon nomeri ham qo'ymaysiz. Aka, чанд гуфтаистӣ? 4000. 4000. Бозор чанд кадаистӣ? 35. Bu ho'kizimiz 3,5 dan deyapti, bozor qilyapti. Buni 4 mingdan deyapti. 3 mingdan. 3 mingdan. Bozor 2000, 2200 qildi. Bozor 2200, 2000 qilyapti. Telefon nomeri gapmi? Yo'q, telefon chiqmadi. Gapmi? Setash jinoyat bozor 2200 dan deyapti, bozor 2200 qilyapti, o'zlari 3000. Aka, bu g'unajunlar qanchadan deyapsiz? 2,5, bunisi 3000. Bozor qancha qilyapti? Bozor 47 qilyapti ikkovini bir joyda. Ikkovini 4700. Aka, son sevim narxlarini tanishib. Aka, чанд гуфтаистед? 12. 12 гуфтаистед. Bozor чанд кадаистед? 9,5. Bozor 9,5 кадаистед. Narxi 12 ming deyapti. Bozor 9,5 qilyapti. Soğaş, ruz panjame zo'r. Xonada ham qurish endi. Savdo shu xona. Чанд гуфтаистед, ака? Lira. 8,5 гуфтаистай. Bozor 6,5 qilyapti. Son serimiz 3 tug'ish ekan. Narxini. Aka, чанд гуфтаистед? 9000. Bozor чанд кадаист? 7000. Na уже degani masalan shu. Bacha seyim bacha ham? Yo'q. 9000 deyapti. 3-chi bolasi. 7,5 qilyapti bozor. Qaysi kanal bu? Ma'mur Aziya. Ma'mur Aziya. Aka, чанд гуфтаистед? 7000 кадистам, ман 8,5 мегӯм. Сеюм гӯсолаш, гӯсолаш 15 рӯза шуд. 7 литр шир дорад. 2,5 deyapti narxini. Narx 12 ming so'm. 12 ming deyapti. Telefon nomeri qo'ya olasizmi? Telefon nomeri qo'ya olasizmi? Agar bironta so'rayapti bo'lsa telefon qo'ya. Mayli. Bir aytib tursan. 987 05 55 66. Uylarınız qayerda? Uyimiz Garati. Beqay Olimobod. 2008 puldan katta maydon savdo. 2000 YouTube'mi? Bu qo'ylarning narxini 2000 1700 dan qilyapti. 2000 1700 dan. Bu qo'zichalarimizni 12 deyapti. 1200 dan. Aka bozor qancha qilyapti? Bozor 9. Uydan ham sotasizmi yo'qmi? Yo'q. Solamaydi ag'ay. Rossiyada qarindoshlar. Aka bozor qancha qilyapti buni? Buni? Buni 2200 so'm. O'zingiz qancha deyapsiz? O'zim 2,5 deyapman. Narxi qancha deyapsiz? Narxi 3000 ga. Bozor qancha qilyapti? Narxini 3000 deyapti. Bozor 2800 ga. Bu qanchadan deyapsiz bu echkilar, yana bola? Echkini 1,5 mingga bergan yo'q. Egiz bolasi bilan. Egiz bir yilda muomala qilsang 4 ta uloq beradi, 2 ta uloq. Egalar narxini 1700 qilyapti, bozor 1,5 qilyapti. Ya çandik tutasın? Ya 1300 so'm. Bozor qancha deyapsan? 1300 desa, bozor 800 desa, 700 desa. Xonada emasmi? Ha? Ko'rishi xonada emasmi? Ha. Buni 1300 dan qilyapti-ku, 1000 so'mdan bozor. Era çan gıftesti. Bozor çan kadar? Bana qancha deyapsiz aka? Buni 2,5 deyapman. 2,5 bozor qancha qildi? Bozor 2. Bozor 2. O'zini qo'ydi. Mayda mayda uchish-da. Narx qancha bittasidan? Narxi. Qancha? Ne? Narxi qancha? Paşam yagun çizgi arzum tuta. Oktoy prama atı var ya. Narxi qancha? 2000. Vay, bozor qancha deyapsan? Bozor 6 ta, qancha meti? Bozor 2000. Aka qancha deyapsiz buni? 3800 qo'yapti. Bozor qancha deyapti? Bozor 4 qilyapti. Bozor 4000 qilyapti. Narxini 4800, bozor 4000 qilyapti. Yapsam qo'shmay ketib. Setede qalma. Mayli, jo'nashadi. Aka, ben qancha so'm bittasi? Sevdim. Bozor qancha deyapsiz? Se. Se. Aka چند گفته است؟ بازار چند کده است؟ بازار 31 32. Aka buqa چند سومه؟ 9.5 هزار. بازار چند کده است؟ 9 هزار. Era چند گفته هستیم؟ بازار چند کده است؟